Keyin misolga o'tamiz. Chiziqli va ikkinchi darajali tenglamalar sistemasi 2-6. Agar mana bu va mana bunday tengliklar berilgan bo'lsa, ayirma nechaga teng deb savol berilyapti. Misolni yaxshilab tanishib olish har doim, deyarli har doim birinchi kelgan fikrlarni tartibga keltirishimizga yordam beradi. Ya'ni qaysilari to'g'ri, qaysi noto'g'ri. Misolni yaxshilab e'tibor qilgan bo'lsak, birinchi keladigan fikrlardan biri, albatta tajriba ham bo'lishi kerak, qo'shib yuborish kerak. Chunki mana bu qo'shganda minus 2mn bo'ladi, plus n kvadrat. Va mana bu narsa, mana buning kvadrati, n minus nning haus kvadrati 100 ga teng. Demak, biz bu yerdan n minus nni topsak, adashmay, plus minus 10 bo'ladi. Ba'zilar shuni 10 deb javob beradi. Minus 10 ni ham kvadrati 100 ekanligini esdan chiqarmaslik kerak. Demak, misolimizda javob plus minus 10, sizga javob bo'ladi.